Sovetlar yashirgan hodisalar. SSRda sodir bo'lgan futbol fojialari. Bundan bir necha kun oldin Indoneziya chempionati doirasidagi Arema va Persebaya o'yini fojia bilan yakunlandi. Ko'plab odamlar halok bo'ldi. Sovet ittifoqi davrida ham futbol o'yinlari tufayli bir qancha fojialar sodir bo'lgan. Ancha odam o'lgan va jarohatlangan bo'lsa-da, bunday hodisalar ommadan yashirilgan. Faqat 1980-yillar oxiriga kelib, SSR tarqab ketishi arafasida ular haqidagi ma'lumotlar oshkor qilingan. 2022-yil 1-oktyabr kuni Indoneziya chempionati doirasidagi Arema Persebaya o'yinidan so'ng xavfsalasi pir bo'lgan Arema muxlislari maydonga yugurib chiqib, g'alayon ko'tarishdi. Politsiya odamlarni tarqatish uchun shovqinli granatalar va ko'zdan yosh oqizuvchi gaz ishlatdi. Oqibatda stadionda tiqilinch yuzaga kelib, 174 kishi halok bo'ldi va 180 kishi jarohatlandi. Bu so'nggi 58 yil ichida futbol bilan bog'liq eng katta fojia bo'ldi. Futbol paydo bo'lib ommalashgandan buyon turli stadionlarda bunday tartibsizliklar yoki baxtsiz hodisalar ko'p sodir bo'lgan. Jumladan, sobiq ittifoq hududida ham. Garchi SSRda har doim odamlar baxtli va farovon hayot kechirish haqida targ'ibot olib borilsa-da, bu mamlakatda ham jinoyatchilik bo'lgan. Aholi tomonidan turli sabablar bilan ommaviy tartibsizliklar keltirib chiqarilgan. Bundan tashqari, ko'plab insonlar o'limiga sabab bo'lgan turli baxtsiz hodisalar sodir bo'lgan. Jumladan, futbol o'yinlari o'tkazilgan paytlarda stadionlarda tartibsizliklar kelib chiqqan yoki tiqilinchlar yuzaga kelib, odamlar halok bo'lgan. Ammo ularning barchasi ommadan yashirilgan. Faqat 1987-yildan keyin SSRning so'nggi rahbari Gorbachyov boshlagan islohotlar tufayli juda ko'p tafsilotlar oshkor qilindi. Shundan so'ng, omma 2. Jahon urushidan keyin sodir bo'lgan aksariyat voqea va hodisa tafsilotlaridan xabardor bo'ldi. Dinamo, Tbilisi, Spartak, Moskva. 1954-yil, 4-aprel. SSR chempionati, Oliy Liga, 1-tur. SSRda futbol bilan bog'liq jiddiy fojialardan biri 1954-yil, 4-aprel kuni Gruziya poytaxti Tbilisi shahrida sodir bo'lgan. O'sha kuni chempionatning ilk turida mahalliy Dinamo jamoasi Moskvaning Spartak jamoasi bilan kuch sinashi kerak edi. 1953-yilda o'tkazilgan chempionatda hakamlarning yon bosishi tufayli Gruziyalik futbolchilar chempionlikni Spartakka boy bergan va 2-o'rinni olgandi. Shu sababli Dinamo jamoasi o'yinchilari bu bahsda Spartakni yengishni maqsad qilishgandi. Shuningdek, bu o'yinga Dinamo muxlislarida qiziqish juda kuchli edi. Chiptalar savdoga chiqarilgan zahot sotilib ketdi. O'yin o'tkaziladigan kuni muxlislar sevimli jamoalari asosiy raqibni mag'lubiyatga uchratishini tomosha qilish uchun stadionga oqib kela boshladi. O'yin boshlanishiga 1 soat qolganda stadion to'ladi va militsiya xodimlari stadionning kirish qismiga o'rnatilgan temir darvozani yopib qo'yishadi. Bu paytda stadion tashqarisida ham juda ko'p muxlislar bor edi. O'yin boshlanishiga yarim soat qolganda tashqarida qolgan odamlar darvoza tomon suriladi. Militsiya xodimlari hech qanday chora ko'ra olmaydi. Ana shu joyda tiqilinch yuzaga keladi. Oqibatda tiqilinchda qolgan odamlardan 20 nafari halok bo'ladi. Yana bir nechta 10 nafar turli darajada tan jarohatlari oladi. O'yinda Dinamo 2-1 hisobida g'alaba qozonadi. Stadionda o'tirgan muxlislar tashqarida sodir bo'lgan tiqilinchda odamlar halok bo'lgani va jarohatlangani haqida bilishmaydi. Hodisani faqat tashqarida qolib ketganlar ko'radi xolos. O'sha paytda stadion oldida odamlarning halok bo'lgani va jarohat olgani haqida rasmiy ma'lumot berilmaydi. Ammo elning og'ziga elak tutib bo'lmasdi. Odamlar orasida o'sha kuni tiqilinchda qolib ketgan yuzlab odamlar halok bo'lgani, stadion atrofida qon ariq bo'lib oqqani haqida vahimali gaplar tarqala boshlaydi. Oradan 3 kun o'tib, mahalliy gazetalardan birida Dinamo Spartak o'yiniga stadion sig'imida ko'rsatilgandan bir necha barobar ko'p chipta sotilgani, oqibatda muxlislarning bir qismi stadionga kira olmay, tashqarida qolib ketgani haqida xabarlar beriladi. Unda odamlarning halok bo'lgani va jarohatlangani haqida umuman gap yo'q edi.
Dinamo Spartak o'yini arafasida sodir bo'lgan fojia haqidagi haqiqat 1980-yillar oxirida ommaga oshkor qilinadi. Zenit Leningrad, Torpedo Moskva, 1957-yil, 14-may, SSR chempionati, Oliy liga, 8-tur. 1957-yil, 14-may kuni Leningraddagi hozirgi Sankt-Peterburg Kirov nomli stadionda SSR chempionatining navbatdagi tur bahsi o'tkaziladi. Unda mahalliy Zenit jamoasi Moskvaning Torpedo jamoasiga qarshi maydonga tushadi. O'yinning 73-daqiqasiga kelib, o'yindagi hisob 1-5 ga yetgan va Torpedo g'alaba qozonayotgandi. O'yin tugashiga 5 minut qolganda mast muxlislardan biri Zenit darvozasi ortiga kelib, o'yinchilarni so'ka boshlaydi. Militsiya xodimlari uni stadiondan olib chiqib ketishadi. Shu paytda yirik hisobdagi mag'lubiyatdan alamzada bo'lib turgan muxlislar orasida ichki ishlar boshqarmasi xodimlariga nisbatan norozilik paydo bo'ladi. O'yin tugagandan so'ng hakam va futbolchilar kiyinish xonasiga kirib ketishadi. Muxlislarning bir qismi militsiya xodimlarini haqorat qila boshlaydi. Boshqalari esa sovet tuzumiga qarshi so'zlarni aytib, ichki ishlar boshqarmasi xodimlariga qarab turli buyumlarni uloqtira boshlaydi. Muxlislar avvaliga qo'llaridagi shisha idishlarni, keyin stadion o'rindiqlarini sindirib yirg'itishadi. Bu orada muxlislar stadionga chiqib kela boshlashadi. Bir kecha, ya'ni bir necha kun oldin stadion chetiga asfalt yotqizilgan va ish qurollari bir chetda turgandi. Muxlislar ular bilan qurollanib, ichki ishlar bo'limi xodimlariga hujum qiladi. Bundan tashqari, jazavaga tushgan muxlislarning bir qismi kiyinish xonasiga hujum qiladi va u yerda bo'lgan futbolchilar, murabbiylar va hakamlar ko'pchilik bilan evakuatsiya qilinadi. Shundan so'ng stadionga qo'shimcha militsiya va yong'inga qarshi kurash bo'linmalari jalb qilinadi. O't o'chirish xodimlari jazavaga tushgan muxlislar ustiga suv purkay boshlaydi. Militsiya bo'linmalari esa o'z hamkasblarini qutqara boshlashadi. Tartibsizliklar bir necha soatdan keyin tunda kuch bilan to'xtatiladi. Ichki ishlar bo'limi xodimlari qo'llariga tushgan barcha muxlislarni bo'linmalarga olib borib tiqishadi. Qo'lga olinganlarning bir qanchasiga sovetlarga qarshi targ'ibot olib borganlik aybi qo'yiladi. O'sha paytda Stalin o'rniga rahbar bo'lgan Xrushchevning mamlakatda siyosiy mahbuslar bo'lmaydi degan gapi mashhur edi. Shu sababli mahbuslardan siyosiy ayblovlar olib tashlanib, ular bezorilik qilganlikda ayblanib, turli yillarga ozodlikdan mahrum etiladi. O'sha paytda stadionda sodir bo'lgan tartibsizliklarni butun shahar eshitgan bo'lsa-da, hodisa haqida hech qayerda rasmiy ma'lumot berilmaydi. Shu sababli bu to'polonda halok bo'lganlar va jarohat olganlar haqida aniq ma'lumotlar yo'q. Torpedo Kutaisi, Paxtakor, Toshkent, 1970-yil, 30-oktyabr, SSR chempionati, Oliy liga, 33-tur. 1970-yil 30-oktyabrida Gurjistonning Kutaisi shahridagi stadionda mahalliy avtozavodga tegishli Torpedo jamoasi Toshkentning Paxtakor jamoasi bilan futbol bo'yicha SSR Oliy ligasining navbatdagi turida o'zaro to'qnash keladi. Bu o'yinda Torpedo 1-4 hisobida yutqazgach, jamoaning quyi ligaga tushib ketishi ma'lum bo'ladi. Bundan g'azablangan muxlislar stadionda tartibsizlik boshlashadi va o'rindiqlarini sindirib, g'ishtlarni qo'porib maydonga uloqtirishadi. Tunda tartibsizliklar butun shaharga yoyiladi. Odamlar ko'chalarda turgan ko'plab mashinalarni yoqib yuborishadi. Binolar oynalarini sindirishadi. Vaziyat militsiya nazoratidan chiqib ketgach, Kutaisiga harbiy bo'linmalar kiritiladi. O'rtada otishma sodir bo'lib, aholi vakillari, militsiya xodimlari va harbiylardan bir necha odam halok bo'ladi. Ko'pchilik yaralanadi. Mashhur o'zbek futboli jonkuyari, sharhlovchi Ahbor Imomxo'jayev o'zining Futbol quvonchim, dardim, faxrim kitobida Kutaisidagi voqealarni Paxtakor uchun muhim bo'lgan o'yinlar qatorida sanab, uning tafsilotlarini keltirgan. Unga ko'ra, o'shanda Paxtakor jamoasi a'zolari zo'rg'a jon saqlab qolishgan va Kutaisidan Tbilisiga 1001 azobda yetib olishgan. O'sha hodisalarga guvoh bo'lganlar keyinchalik Kutaisi shahridagi vaziyat xuddi frontdagi holatga o'xshab qolgandi deyishgan bo'lsa-da, hodisa haqida hech qayerda rasmiy ma'lumot berilmaydi. Uning tafsilotlari ham 1980-yillarning oxiriga kelib ochiqlanadi. Dinamo Minsk,
Dinamo Moskva 1979-yil 10-oktyabr SSSR chempionati Oliy Liga 28-tur 1979-yilda Minskdagi Dinamo stadioni 1980-yilda Moskva Olimpiadasi o'tkazilishi munosabati bilan ta'mirlash uchun yopiladi. Mahalliy Dinamo jamoasi o'z o'yinlarini Minskdagi sig'imi ancha kichik bo'lgan Traktor stadionida o'tkaza boshlaydi. 1978-yil 10-oktyabr kuni Dinamo Traktor stadionida Dinamo Moskva bilan navbatdagi 28-turda bahsda maydonga tushadi. 27-tur natijalariga ko'ra Dinamo Minsk turnir jadvalida 6-o'rinda, raqib Dinamo Moskva esa 3 ochko ko'proq jamg'arib 5-o'rinda joylashgandi. Minskliklar, ya'ni Minsklik futbolchilar uchun bu bahs muhim bo'lib, ular g'alaba qozonsa, UEFA Kubogiga yo'llanma beruvchi 5-o'rin uchun kurashish imkoniyati oshardi. O'sha yili Dinamo Minsk UEFA Kubogida bahs olib borardi. Dinamo keyingi yili ham Yevrokubokka yo'llanma olish uchun muxlislar zo'r berib jamoani qo'llab-quvvatlayotgan edi. O'sha kuni ham stadionga sig'im, ya'ni stadionga sig'imida belgilangandan ko'ra ko'proq muxlis keladi. O'yin boshida Dinamo Moskva futbolchisi o'z darvozasiga to'p kiritadi, ammo Minsklarning quvonchi uzoqqa cho'zilmaydi. Tanaffusgacha Moskvaliklar hujumchisi Valeriy Gazayev Dinamo Minsk darvozasiga 3 ta to'p kiritadi va hisob 1-3 bo'ladi. 2-chi bo'limda Minskliklar 1 ta to'p kiritishadi va o'yin 2-3 hisobida yakunlanadi. O'sha o'yin tugagach, natijadan qoniqmagan muxlislarning aksariyati stadionning avtobus bekatiga yaqin bo'lgan 3-chi sonli chiqish zinasiga qarab yuradi. Ko'p ming sonli muxlislar zich qoldi, zinadan, eshikdan sekin chiqa boshlaydi. Shu orada yosh bolalardan biri yiqilib tushadi. Otasi uni ko'tarib olmoqchi bo'lganda ortdan kelayotgan odamlar surib yuboradi va u ham yiqilib tushadi. Shundan so'ng ortdan kelganlar to'xtab turganlarni surib boraveradi va odamlar birin-ketin zinadan qulab tusha boshlaydi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Traktor stadionida o'sha kuni 4 kishi halok bo'lgan, 30 kishi jarohatlangan. Ammo hodisa guvohlari hodisada halok bo'lgan va jarohatlanganlar soni ko'proq bo'lganini aytishgan. Minskda sodir bo'lgan bu hodisa ham yashiriladi va u haqda hech qayerdan ma'lumot berilmaydi. Spartak Moskva, Harlem, Niderlandiya. 1982-yil, 20-oktyabr. UEFA Kubogi. 1/16 final. 1982-yil, 20-oktyabr kuni Moskvaning Spartak jamoasi UEFA-ning, ya'ni UEFA Kubogining 1/16 final doirasida Moskvadagi Luzhniki stadionida Gollandiyaning Harlem jamoasiga qarshi o'ynaydi. O'yin bo'lib o'tadigan kun havo keskin sovib ketadi. O'yindan oldin yog'gan qor stadion maydoni va tribunalarni ham bosgan edi. O'sha kuni faqat maydon va 2 ta tribuna qordan tozalanadi. Havo sovuq bo'lgani uchun 80 ming o'rinli stadionga bor yo'g'i 16 mingtadan sal ko'proq chipta sotiladi. Muxlislarning 4 mingtaga yaqini A tribunada, qolgani esa metroga yaqin bo'lgan C tribunaga joylashadi. O'yinning 16-minutida Spartak hujumchisi Edgar Ges Harlem darvozasiga to'p kiritadi. O'yin oxirida C tribunada to'tirgan muxlislar stadionni tark eta boshlaydi. Ular o'yin shu hisob bilan tugaydi deb o'ylashadi. Minglab odamlar chiqish eshigiga qarab yurar ekan, muxlislardan biri yiqilib tushadi. Odamlar unga yordam berish uchun to'xtashadi, ammo ortdan kelayotgan vaziyatdan bexabar bo'lganlar harakatda davom etadi va shu tariqa oldinda bo'lganlar tiqilinchda qolib ketadi. Oqibatda Spartakning 66 nafar ishqibozi halok bo'ladi. Ularning aksariyati 14-19 yoshdagi o'smirlar edi. O'shanda odamlar orasida stadiondagi tiqilinchda yuzlab odamlar halok bo'lgani haqida mishmishlar tarqaladi. O'yindan keyin sovet gazetalari uning natijasi haqida ma'lumot berishadi, ammo stadionda sodir bo'lgan fojia haqida yozishmaydi. Faqat Vechernaya Moskva gazetasida Luzhniki stadionida baxtsiz hodisa sodir bo'lgani, oqibatda bir necha nafar odam halok bo'lgani haqida kichik xabar beriladi. Mazkur hodisa tafsilotlari ham 1980-yillar oxirida ochiqlanadi va jamoatchilik o'shanda Luzhniki stadionida qancha odam halok bo'lgani haqida xabar topadi. Ushbu maqolani G'ayrat yo'ldosh tayyorladi. Ushbu maqola kun.uz saytidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Va albatta,
Videolarımızda kamchiliklar bo'lsa, ma'zur tutasiz degan umiddamiz. Videolarimiz ommalashish uchun, kanalimiz ommalashish uchun videolarimizga like bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.